Man любой joyga, любой tasi bilan tayyorman. Edil bo'lsa ham, boshqalar bo'lsa ham, lekin bitta gap: o'zbek bilan chiqmayman. O'zbekistondan sportsmen bilan chiqmayman. Lekin man o'zim любой bilan chiqaman бой ga. Shuncha narsalar, shuncha hayotga ko'rganman. Bu odam chiqib gaplashsin endi, что qo'rqamanmi, yo'qmi, shunaqa shunaqa qiladi. Mayli, sog' bo'ling, самое главное. Man aytdim, bizlarga kontraktimiz bor. Shunga 100% emas, 70% biron kishi bersa bizaga pulni, AC ham boraman, любой joyga boraman. Urushaman bu bilan. Xudo xohlasa yutaman. Yana bir marta aytaman. Спортивный интерес. Ko'p gapirmayman. Hurmatli Qirg'izistonlar, fuqarolar, sizlarni hurmat qilamiz. Man o'zim endi bu bola gapirganida mayli yurib хайп ni olaman aytdi-da. U неинтересный боец da. Shu uchun shunday gapiradi. Necha marta вес qilmagan bu bola, necha marta отмена qilgan bu bola bizani ligamizga, o'zim bilaman. Hozirgacha yig'lab o'tiribdi, mashina bermadi. Qanaqa mashina? Gonorar oldingmi? Tamom. Shunaqa gap. Lekin biza tayyor.